Ana reklama yo'qolib qoldimi yo man ko'rmayapmanmi? Rosa qo'yayotgandi ya. Yo'q. Undan zo'ri. Hojatxonaga kirmaysanmi? Sal yosh bola ham yo'q kirmayman oyijon. Voy bir marta so'rading kirmayman deyapti, ketaver. Yosh bola yolg'on gapirmaydi. Yana so'rayapti, aniq kirmaysan a? Yo'q, kirmayman oyijon. Точно kirmaysanmi? 5 marta so'rovdi, bolani kirgisi kelib qoldi. Mani kechirasizlar, bu psixologiya. 5 marta so'rasa, любой odam kelib qoladi. Любой tanishingizga borib hojatxonaga kirasan deb 5 marta ayting. Uchinchisida ketadi уже, hozir deydi. Bola podyezdga chiqqanda kallasi ishlab qoldi. Onamni gapida jon bor dedi. Yo'lda sharoit bo'ladigan bitta kirib olishim kerak edi. Onasiga qarab, "Oyijon, hojatxonaga kiraman." Dedi, onasi ham shapaloq qo'yib yubormoqchi edi, qo'shnisi o'tirgan ekan. Kirging kelsa kiramiz-da. Deb olib kirib ketib, bolani rasa urdi. Kirma yo'l, yoqdida so'rasam nima yo'q deymiz, kirma yo'l, kirma. Televizorda u joyini ko'rsatmadi.